Xudohomin bolajonlarimizga shifosini berib, xudo xolisa o'zimiz so'ylarida xizmatda bo'lish nasib etsin. Xudo xolisa ota-onalarimni xursand qilib beradigan farzandlar bo'lsin. Assalomu alaykum, hurmatli do'stlar. Mr. Otabek TV kanaliga va Farg'ona shahrida joylashgan yosh bolalarning muruvvat uyiga xush kelibsizlar. Bugun biz farg'onalik tadbirkorlar bilan birgalikda mana shunda bolajonlarimizga bir hayitli sovg'a qilish maqsadida keldik. Ushbu videoni oxirigacha tomosha qilasizlar degan umiddaman va kerakli xulosani albatta qolasiz degan umiddaman. Demak, videoni ko'rishni boshlaymiz. Sizga maxsus sovg'amiz bor. Rosa yaxshi yigit ekansiz. Marhamat, mana shu sovg'amiz bor. Xudohomin, bolajonlarimizga shifosini berib, xudo xolisa o'zimiz so'ylarida xizmatda bo'lish nasib etsin. Xudo xolisa ota-onalarimni xursand qilib beradigan farzandlar bo'lsin. Qalaysizlar? Yaxshimisizlar? Bu sizga sovg'a. Nima deyishimiz kerak? Bolajonlarimiz shunaqa sog'ayib, shunaqa zo'r yigit qizlar bo'lsinki, ularga nafaqat O'zbekiston xalqi, butun dunyoni havas qilsin. Yaxshi joylarda o'qib, zo'r ta'limlarni olib, zo'r mutaxassis bo'lib, eng kerakli insonlar bo'lish nasib etsin. Xudo xolisa, keyingi yillarda mana shunday hayit ayyomlarida yugurib yurib, ota-onasini xursand qilib yurgan paytlarda biz shu kunlarda guvoh bo'lib, ular bilan birgalikda mana shunday joylarda, mana shunday tadbirlarda, uylarida qatnashish nasib etsin. Amin. Alloh Amin.
Rahmat. Sizga rahmat. Salomat bo'linglar. Sog' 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 b